Osiyo ayig'i laqabini olgan kurashchi. ...17 yaşında universal jang sport turu boyunca Osiyo chempioni, yakka kurash sport turu boyunca jahon chempioni, O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi vitse prezidenti marhum Murod Xonto'rayev. Sahnaga Murod Xonto'rayevning oila a'zolarini taklif etamiz. Murod beyni Validey muhtaramalari, qadar buzdurkvorlari, oila a'zolari va ukasi, qarsakilar, azizlar, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Bunaqa insonlarni qaro yerda bo'lsa ham o'z mukofotini olishga sazovor bo'lish Allohdan. Olqishlab qo'yamiz aziz do'stlar, muhtaram mehmonlar. Biz Murodbekni har bir yutug'idan ko'nglimiz quvonchga to'lardik. Lekin endi o'tgan zamonda gapiramiz. Biz hozir ham uning yutuqlarini eslab, uning muvaffaqiyatini hali takrorlay olmagan zamondoshlarimizni, ularning orasidan Murodbekning izdoshlari chiqmog'ini yaratgan egamizdan tilaymiz. Va shunday shukuhli onlarda oila a'zolarini qalblariga quvonch ulasha olgan bo'lsak, yuzlab, minglab Murodbekning shogirdlarini qalbiga quvonch ulasha olgan bo'lsak, marhum do'stimizning ruhlari shod bo'lgani rost bo'lsin. Olqishlab qo'yamiz. Ularning farzandlari keling, ikkinchi o'g'illari keling do'stlar. Murosib izdoshlar Alloh nasib etsa. Haqiqatan ham garchi Murod Xonto'rayev bugun oramizda yo'q bo'lsa-da, ularning munosib izdoshlari, shogirdlari, farzandlari, oila a'zolari ularning nomlarini barhayot qilish yo'lida harakatdan to'xtashmayapti. Olqishlaringiz aziz mehmonlar. E'tiboringizga havola qilinadigan maxsus qo'shiq, hatto sizlarga ham hali ijro etib ulgurmagan Murodbekka bag'ishlov uning yorqin xotirasi haqida bo'ladi. Sahnada Nihol mukofoti sovrindori Malika Egamberdiyeva. Marhamat. Ne uchun dunyoga keladi erkak, yurtiga madad va qalqon bo'lgani, shirin farzandlarning aziz otasi, yoriga yorqin keng osmon bo'lgani, nimaga keladi dunyoga erkak, sodiq do'st bo'lgani, rost so'z bo'lgani, arslonlar ichra arslon yurak, insonlar ichra inson bo'lgani, kuchli yelkasidan katta tashvishlar, dushmanlar fitnasi tug'matmishmishlar, doimiy kurashlar, oshkora janglar, ichdan ezilishlar, tugamas ishlar. Ha
aşkına mehrini kazanır ey ishonchli aqlar izidan o'zidek martlar ergashdi yurtning bayrog'ini faxrlab ushlab o'zbekning yüreklerinin ağrık armağını Vikarlı turuşlar, mağrur yürüşler Yadımızda kaldı, esleyimiz bak bak Canımızdan Allah verdi, canımızdan Allah alırdı. Kimin koyun ortken, dilin ortken bulsam, elbet tuzuk soruyorum. Kimin dilin ortken bulsam. Aziz dostlar, aramızdaki insanlar sağ salamat olsun.